afg'onistonda 3 ayolning kasalxonada bir yotoqni bo'lishi noodatiy hol emas hatto erta tug'ilgan bir necha chaqaloqni bir uskuna ichiga solish ham kam uchramaydi bu poytaxt kobildan tortib butun mamlakat bo'ylab kuzatiladi ko'plab oilalar ayollarni shifoxonaga olib borishga qurblari yetmaydi homiladorlik bois yuzaga kelgan sog'liq muammolaridan kasalxonaga ketish yo'lida nobud bo'layotgan ayollar soni ham oz emas shifokorlarning aytishlaricha chekka badaxshonda novyebr oyi kasalxonaga juda kech keltirilgani uchun to'rt ayol vafot etgan xabarlarda bunday o'limlar boshqa viloyatlarda ham yuz berayotgani va ko'pda qayd etilmasligi odatiy holga aylangani aytiladi ustiga ustak tolibonning ayollar va qizlar uchun joriy etgan cheklovlari ayniqsa yuqori ta'lim olish haqqining olinishi kelajakda ayol tibbiyot xodimlari yetishmasligi muammosini keltirib chiqarishi tayinligi urg'ulanmoqda bu bilan xotin qizlarning sog'liqni saqlash tizimidan foydalanish haqlari ham tahdid ostida qoladi deyiladi human rights watch hisobotida tolibon qudratga qaytmasdan oldin ham afg'oniston onalar va bolalar o'limi bo'yicha yuqori o'rinlardan birini egallab kelgan bugunda esa xorij yordamlarining keskin kamayishi afg'oniston sog'liqni saqlash tizimiga katta zarba bo'lgan to'yib ovqatlanmaslik va o'z vaqtida yetarli tibbiy yordam ko'rsatilmayotgani sabab o'lim holatlari yanada ko'paygan